Assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan har doimgidek Mansur Bey va siz Yo'lbars TV kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz obunachilar, internet tarmoqlariga tarqalgan xabarga ko'ra, aktyor Shahzod Sultonov aktrisa Zarina Yuldashevani qattiq kaltaklab qo'ygan videorolik internet tarmog'iga juda ham kenglik bilan tarqaldi. Xabar ila bo'lsa, bizda bunaqa videolar internetga yashin tezligida tarqaydi o'rtoqlar. Kelinglar ushbu videorolikni ko'rib chiqib, dushanbani gapi payshanbaga to'g'ri kelmayotganligini aniqlaymiz. Videomuzni boshida sizlarga Adin Expert'ni tavsiya qilaman. Kommentariyadagi silk orqali registratsiya qilib, Yo'lbars TV promogidan etilsangiz, 1,5 million so'm depozitga ega bo'lasiz. Shu videoda Shahzod Sultonov Zarina Yuldashevani qattiq kaltaklab qo'ygan kadrlarini ko'rdinglar. Endi hozirlar yana bitta kadr qo'yib beraman, ya'ni yana bir video qo'yib beraman. Bu ikkalasi bitta joyda o'tirib, oddiy bir kinoda bo'layotgan holatida, no buni kimdir videoga olib tarqatib yuborgan degan gaplarni gapirishdi. Kelinglar shu videoni ham ko'ramiz. Xo'p, azizlar, bizga hozir Qasam nomli filmimizni premyerasidan chiqqanimizda juda ham o'tdi, nima deydilar. Ko'rsatib o'tganimizda bu yerda bu tarafdan ko'rilganda, shu WDNda hamma joyda kamera bor. Shunaqa voqea bo'lib tarqab ketdi, o'zimiz ham hayron qoldik. Zarina bilan biz bugun premyerani birga qarshi oldik. O'sha yerdan hozir to'g'ri chiqib, mana shu videoni olishga qaror qildik. Shu narsaga oydinlik kiritib o'tishga azizlar, bu kimdir Telegram kanaliga podpiska yig'ish uchun yoki Instagramga podpiska yig'ish uchun yoki o'ziga prosmotr ko'paytirish uchun bunaqa ish qilish kerak emas azizlar. Bu ko'rsatuv bizda doim bo'lgan, do'nuziki bor, uchrashuvda ko'rsatuvda ham shunaqa boramiz. Bu shunchaki ko'rsatuv edi. Lekin shu chetdan ko'ringanda shunaqa bo'libdi, o'sha nima deydi, qo'riqlash kamerasida tushgan. O'shani shunday tarqib ketdi azizlar. Hammasi yaxshi, mana Zarina xon, men ham sog'man. Urgan dardidan chiqib ketmagan, bunga ham dardasi ketmagan, hamma sog', xursandchilikdamiz. Zarina o'zi ham gapirsin. Hammasi yaxshi, bu syomka edi. Kameraning orqasidan videoga olingan, tarqalib ketgan. Bu hech qanaqa urush, hech qanaqa janjal emas. Bu prosta syomka bo'lishi uchun bo'lgan bu narsa. Sağ olaylar, charchamaylar, izlaxtir. Mana o'rtoqlar ko'rib turganlaringizdek, bularga hech narsa bo'lmagan. Ikkalasi bitta joyda o'tirib, o'zini muxlislariga tushuntirishyapti, shu u yerda oddiy kino syomkasi bo'layotgan edi. Kimdir uni videoga olib tarqatib yuborgan. Hammasi yaxshi bizda deyshyapti, lekin degan tarafi bor. Hozir sizlarga bir videoni qo'yib beraman. Davayki shuni ham ko'ringlar, keyin oxirida o'zimiz fikrimizni bildirishga harakat qilamiz. Azizlar, hammalarga xayrli kech. Bugun ma'lum bir sabablarga ko'ra, ba'zi bir muammolarga ko'ra jonli efir o'tkaza olmadim, bo'lmadi. Kutib turganingiz uchun rahmat hammalarga, azizlarim to'g'ri tushunganingiz uchun ham. Sababi shu, ozgina muammolar bo'lib qoldi, shu sababli jonli efirga kira olmadim azizlar. Endi boramiz. Mana o'rtoqlar ko'rganingizlardek, bu video Shahzod Sultonovning o'zining Instagram profilida istoriyasidan ko'chirib olingan video. Bu yerda aytayaptiki, qanaqadir problema, muammolar haqida gapiryapti. Menimcha, ya'ni meni o'ylashim bo'yicha, bu muammolari xuddi shu birinchi videorolikka bog'liq deb o'ylayman. Kelinglar, endi birinchi videorolikka qaytadigan bo'lsak, birinchi videorolikni yaxshilab ko'rgan bo'lsanglar, o'rtoqlar, u yerda hech qanaqa operator, rejissyor yoki grimyor bo'lmagan, hech kim bo'lmagan, shunchaki u qo'shnisinimi yoki kimnidir kamerasiga tushib qolgan. Albatta bu holatga siz qanaqa fikr bildirasiz, siz nima deb o'ylaysiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Agarda malol kelmasa, kanalimizga obuna bo'lib, videorolikka bir donagina like bosib qo'ying. Sizlar bilan har doimgidek Mansur Bey bo'ldi. Keyingi videomizda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.